Temir-beton ko'priklar qo'llanilish sohasi, xususiyatlari mavzusiga ma'ruzani e'tiboringizga havola etamiz. Ma'ruzamiz rejasi 3 qismdan iborat. Birinchisi materiallar va ularning xarakteristikalari. Ikkinchisi temir yo'llardagi temir-beton ko'priklarning xarakteristikasi va qo'llanilish sohalari. Uchinchisi temir-beton ko'priklarning asosiy tizimlari. Rejamizning birinchi qismi materiallar va ularning xarakteristikalari. Beton sementdan, qumdan, shebin yoki shag'aldan va suvdan tashkil topgan sun'iy tosh hisoblanadi. Temir beton 96-99% betondan va 1-4% po'lat, ya'ni armatura elementlaridan tashkil topgan kompozit materialdir. Ko'prik konstruksiyalari asosan zichligi 2200 dan 2500 kilogramm taqsim metr kubgacha bo'lgan og'ir betondan tayyorlanadi. Bu betonni mustahkam tabiiy jinslardan foydalanib olish mumkin. Keyingi slaydda betonning siqilishga mustahkamligi bo'yicha sinflari ko'rsatilgan. Ko'prik konstruksiyalarida 120, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 va 160 sinf betonlari ishlatiladi. Masalan, 120 sinfli betonlar poydevor qurilishida ishlatilsa, 125 sinfli betonlar esa rigillar va tayanch konstruksiyalarida ishlatiladi. 130, 135 sinfli betonlar esa oraliq qurilma konstruksiyalarida ishlatilishi maqsadga muvofiq hisoblanadi. Yana misol tariqasida 140 markali beton esa monolit ko'priklarda ishlatish maqsadga muvofiq deb hisoblanadi. Agar sement sarfini kamaytirishga olib keladigan bo'lsa va boshqa texnik iqtisodiy ko'rsatkichlarni pasaytirmasa, 122,5 va 127,5 sinfli betonlarni ham qo'llash mumkin. Beton siqilishga yaxshilaydi, armatura esa cho'zilishga yaxshilaydi. Beton cho'zilishga yomon ishlaydi, armatura siqilishga yomon ishlaydigan konstruksiya, ya'ni material hisoblanadi. Betonni o'ziga xos bir necha xususiyati mavjud. Shulardan birinchisi haqida to'xtalib o'tamiz, ya'ni sovuqqa chidamliligi. Ko'prik konstruksiyalarining betoni sovuqqa chidamlilik talablariga javob berishi kerak. Betonning sovuqqa chidamlilik bo'yicha markasi F harfi bilan belgilanib, qurilishning klimatik sharoitlari va ekspluatatsiyaning rejimiga bog'liq holda 100 dan 400 gacha belgilanadi. Ya'ni betonni sinfi yoki markasiga qarab turib, betonni markasi oshgan sari sovuqqa chidamlilikning darajasi ham oshib boradi. Ya'ni 100 nimani bildiradi? 100 soni beton tayyorlangan betonimizni zavod sharoitida tayyorlangan bo'lsa, buni 100 marta sovuqqa, ya'ni muzlatib va 100 marta shu muzlagan beton erish darajasini bildiradi. Va bu 100 marta erigandan so'ng ham beton o'z xususiyatini yo'qotmasligi tushuniladi. Betonning zichligi qancha yuqori bo'lsa, bu armaturani atrof muhitdan shunchalik yaxshi himoya qila oladi. Betonning asosiy yana bitta xususiyatli faktorlardan bittasi armaturani himoya qilishdan iborat. Shuning uchun ko'prik konstruksiyalari betoniga suv o'tkazmaslik talablari ham qo'yiladi. Betonning suv o'tkazmaslik bo'yicha markasi W bilan belgilanadi va 4 dan 8 gacha son miqdori bilan belgilangan. Beton qorishmasining qo'zg'aluvchanligi konus cho'kishi orqali nazorat qilinadi. Zich armaturalangan zonalarda beton qorishmasining yaxshi joylashishini ta'minlash uchun betonning qo'zg'aluvchanligini oshiradigan superplastifikatorlar qo'llanilishi mumkin.
va har bir zavodda aytaylik, ko'prik qurilish konstruksiyalarini ishlab chiqaradigan zavodlarda aytaylik, ko'prik qurilish otryadlari 13-otryadni misol qiladigan bo'lsam, davlat standartlariga mos ravishda maxsus nazorat laboratoriyalari mavjud va shu laboratoriyalarda betonni bir necha o'ziga xos xususiyatlari bo'yicha talablardan, ya'ni sifat nazoratidan o'tkaziladi. Shu sifat nazoratidan o'tkazilgandan so'ng esa konstruksiyani talabga javob beradigan yuqori sifatli konstruksiya deb qo'llasa bo'ladi. Keyingi jadvalimizda beton markasini, betonni sinfi va unga tegishli bo'lgan sovuqqa chidamlilik va suv o'tkazmaslik qobiliyatlari bilan mutanosibligi ko'rsatilgan. Bu jadvalda masalan M300 beton markasini B22,5 beton sinfiga to'g'ri mos kelishi va bunga mos ravishda F200 sovuqqa chidamlilik qobiliyati va suv o'tkazmaslik xususiyati esa W6 bilan belgilanishi ko'rsatib o'tilgan. Vaqt davomida beton mustahkamligi oshishining tempi betonning muhim xarakteristikasi hisoblanadi. Oddiy betonlar uchun harorat 20 Selsiy gradusdan bo'lgan sharoitda 3 sutkada o'zining 50% mustahkamligiga erishadi. Agar maxsus zavodlar sharoitlarida bo'ladigan bo'lsa, mustahkamlik ortishining yuqoriroq tempiga konstruksiyani isitish, bug'lash yoki sementning ekzotermik issiqligidan foydalanish yo'li bilan erishish mumkin. Betonni isitish va uni bug'lash 2 sutkadan so'ng uni mustahkamligini 75-80% ga oshishiga, ya'ni erishish imkonini beradi. Beton sifatiga sementning sarfi katta ta'sir ko'rsatadi. Agarda sementning katta sarfi katta bo'lsa, beton kirishi va oquvchanligini oshishiga olib keladi. Yana bir betonning xususiyatlaridan bittasi bu oquvchanlik xususiyati hisoblanib, bu yerda betonning davomiy yuklar ta'siri ostida sekin-asta deformatsiyalanishi hisoblanadi. Betonning elastiklik xarakteristikalari etib esa elastiklik moduli bilan xarakterlangan. Oquvchanlik ko'rsatkichini biz quyidagi grafikda ko'rishimiz mumkin. Ya'ni oquvchanlik ko'rsatkichini biz bu grafikda vaqt davomida, ya'ni yillar davomida ko'prik konstruksiyalarida qanchalik ko'p yil o'tishi bilan uning oquvchanlik ko'rsatkichi shunchalik ortib borishi, ya'ni deformatsiyalanish darajasi ortib borishini ko'rishimiz mumkin. Qanchalik deformatsiya darajasi katta bo'lsa, shunchalik inshoot konstruksiyasi o'zini yuk ko'tarish qobiliyatini pasayishiga olib keladi. Keyingi jadvalda betonni sinflariga tegishli holda elastiklik xarakteristikalari, ya'ni modullarning qiymatlari ko'rsatilib o'tilgan. Hozirgi kunda dunyo rivojlangan vaziyatda yangi progressiv betonlar orasida polimer qo'shimchali betonlarni ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Ularning cho'zilishga bo'lgan mustahkamlik va deformatik xarakteristikalari 10 dan 20 martagacha ortishi mumkin. Temir beton ko'priklarni kuchaytirishda va ularning ta'mir etishda polimer beton asosiy material hisoblanadi. Endi armatura haqida gaplashadigan bo'lsak, ikkinchi element, ya'ni birinchi element beton haqida gaplashdik, ikkinchi element armatura haqida gaplashamiz. Yuklanish vazifasiga ko'ra armaturalar 3 xil turga bo'linadi. Ya'ni ishchi, yordamchi va tarqatuvchi armaturalarga bo'linadi. Temir beton konstruksiyalarining armaturasi zo'riqtirilmagan va zo'riqtirilgan bo'ladi. Zo'riqtirilgan armaturalar deganda nimani tushunamiz? Zo'riqtirilgan armatura betonlashga qadar yoki betonlashdan keyingi
armaturalarga bizni tushunishimiz mumkin. Zo'riqtirilmagan armatura diametri 6-8 millimetrli sinfi A1 bo'lgan silliq profilli armaturalarni tushunishimiz mumkin. Bunday armaturalar A1 sinfi bilan belgilanadi. Zo'riqtirilmagan ikkinchi armaturamiz, ya'ni bizni davriy profilli armaturalar A2 va A3 sinfli armaturalar bilan belgilaymiz va diametri 8dan 40 millimetr va 40 dan oshiq bo'lishi ham mumkin. Millimetrli diametrli armaturalarni ishlatishimiz mumkin. Oldindan zo'riqtirilgan armatura uchun odatda diametri 5 millimetrli yuqori mustahkamlikka ega bo'lgan V2 simlardan tashkil topgan tutamlar, puchok deymiz, juda qo'llaniladi. Oxirgi yillarda 7 simdan eshilgan va zarur ko'ndalang kesimli armatura stерженlari quyidagi tasvirda, rasmda ko'rsatib o'tilgan, ya'ni 7 simdan eshilgan armatura kanatlari quyidagi rasmda ko'rsatilgan. Bunday armatura kanatlarni biza monolit ko'priklarda, vantli ko'priklarda va osma ko'prik qurilishida ishlatilishi maqsadga muvofiq bo'ladi. Oldindan zo'riqtirilgan armaturali V2 sinfli armaturalar, ya'ni puchoklar, oraliq qurilmalari uzun bo'lgan oraliqlar, ya'ni avtoyo'l ko'priklarida 18 metrdan ortiq bo'lgan temir beton oraliq qurilmalarda, temir yo'llarda esa 16,5 metrdan ortiq bo'lgan oraliq qurilmalarda puchoklar, ya'ni oldindan zo'riqtirilgan armaturalar ishlatish maqsadga muvofiq bo'ladi va bu betonni yuk ko'tarish xususiyatini birmuncha oshishiga va deformatsiyalarning kamayishiga, yoriqlarni bo'lmasligini oldini olishiga sabab bo'ladi. Bundan tashqari kam legirlangan A4, A5 va A6 sinfli armaturalar, ya'ni davriy profilli armaturalar ham keng qo'llaniladi. Oddiy temir betondan tayyorlanadigan ko'prik konstruksiyalari payvandlangan karkaslar, ya'ni zavod sharoitlarida bulardan armatura sexlari mavjud bo'ladi va armatura sexlarida karkaslarni zavod sharoitida ishlab chiqariladi. Har xil konstruksiyalar ishlab chiqariladi. Rejamizning ikkinchi qismiga o'tadigan bo'lsak, temir yo'llardagi temir beton ko'priklarining xarakteristikasi va qo'llanilish sohalari. Temir yo'llarimizda umumiy O'zbekiston Respublikasi O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatiga tegishli bo'lgan ko'priklarni umumiy soni 1380 tani tashkil etadi va shundan 96%, ya'ni 1307 ta ko'prik temir beton ko'prik turiga kiradi. Qolgan qismi esa metall va aralash ko'priklar, tosh, yog'och ko'priklar turiga kiradi. Temir beton ko'priklar haqida gaplashadigan bo'lsak, temir yo'llarda oraliq qurilmalarni biz maxsus tipoviy oraliq qurilmalardan keng qo'llanilib kelgan. Shu vaqtgacha shularda temir yo'llardan 2,95 metrdan boshlab 16,5 metrgacha bo'lgan oraliq qurilma uzunlikdagi oraliq qurilmalarda plitali va qovurg'ali oraliq qurilmalar ishlatiladi va 16,5 metrgacha bo'lgan oraliqlarda oddiy armaturalardan keng foydalaniladi. 16,5 metrdan ortiq bo'lgan oraliqlarda esa 34,2 metrgacha, ya'ni 16,5 dan 34,2 metrgacha
oldindan zo'riqtirilgan armatura puchoklaridan foydalaniladi. Avtomobil yo'l ko'priklarida esa oraliq qurilmalarning uzunligi 6 metrdan boshlab 42 metrgacha foydalaniladi. 6 metrdan 18 metrgacha plitali va qovurg'ali oraliq qurilmalar oddiy armaturalardan foydalanilgan holda ishlatilsa, 18 metrdan ortiq bo'lgan uzunlikdagi oraliq qurilmalarda toki 42 metrgacha bo'lgan oraliq qurilmalarda oldindan zo'riqtirilgan armaturalar qo'llaniladi. Egilishga ishlaydigan temir-beton oraliq qurilmalarning musbat momentlar hosil bo'ladigan kesimlarida oraliq qurilmaning yuqori zonasi siqilish, ostki zonasi esa rasmda ko'rib turibsiz, cho'zilish kuchlari ro'y beradi. Cho'ziladigan zonani esa biz po'lat stерженьlar, ya'ni ishchi armaturalar bilan armaturalaymiz. Bu rasmlardan ko'rib turibsizki, oraliq qurilmani yuklaganimizda moment, ya'ni musbat momentlar pastki zonada hosil bo'lishi bo'ladi, ya'ni pastki qismda cho'zilgan qism pastki qism bo'ladi va chegaraviy cho'zilishni qiymatidan ortiq bo'lgan deformatsiyalar yuzaga kelishi darzlar paydo bo'lishiga olib keladi. Darzlar kattalashishi bilan yoriqlar paydo bo'ladi. Bu esa darzlar zonasidagi armaturaning jadallik bilan korroziyalanishiga olib keladi va buni ishdan chiqish xavfini keltirib chiqaradi. Bunga yo'l qo'ymaslik uchun darzlarning ruxsat etilishi mumkin bo'lgan eng katta ochilish qiymati chegaralangan. Ko'rib turganingizdek, bu rasmda ko'prigimizning oraliq qurilmasi davomiy yukla ta'sirida deformatsiyalangan va yoriqlar paydo bo'lgan, armaturalar ishdan chiqqan va yuk ko'tarish qobiliyatini ko'prik yo'qotgan. Keyingi chizmada ko'radigan bo'lsak, ya'ni O'zbekiston temir yo'llariga AJga qarashli ko'prik qurilish testi korxonalari mavjud. Bunda bazalar mavjud, zavod poligonlar mavjud. Shu zavod poligonlarda ishlab chiqarilgan industriyalashgan, ya'ni tipovoy oraliq qurilmalar haligi yuqorida aytib o'tilganidek 2,95 metrdan boshlab 34,2 metrgacha bo'lgan temir yo'llardagi oraliq qurilmalar maxsus zavodlarda tayyor holda ishlangandan so'ng qurilish jarayoniga maxsus tagachlarda yetkazilib, bu yerda montaj qilish jarayoni ko'rsatib o'tilgan. Oldindan zo'riqtirilgan temir betonning ishlash prinsipi oddiy temir betonning ishlash prinsipidan qanday farqlanadi? Bunda nima deyish mumkin? Oddiy temir betonda cho'zilgan zonadagi beton asosan po'lat armaturani himoya qilishi kerak bo'ladi. Oldindan zo'riqtirilgan temir betonda konstruksiyada esa siqilgan va cho'zilgan zonalardagi betonning ishlash shartlarini ichki kuchlar juftligi belgilaydi. Oldindan zo'riqtirilgan konstruksiyalardagi po'lat armaturaning yo'li cho'zilgan zonadagi betonni doimiy siqib turishidan iborat hisoblanadi. Buning ikkinchi funksiyasi esa yemilishga yaqin yuklar ta'sir etganda hosil bo'ladigan cho'zuvchi yo'riqishlarni qabul qilishdan iboratdir. Oldindan zo'riqtirilgan temir beton konstruksiyalarni bu rasmda tayyorlanish holatigacha bo'lgan maxsus stendlar ko'rsatilgan. Bu stendda ko'rib turganingizdek pastki qismda puchoklarni tortilishgacha bo'lgan holati ko'rsatib o'tilgan tayyorlanish jarayonlari va agar biz ko'prik konstruksiyalarini oraliq qurilmalari qanchalik uzunligi oshgan sari unda oraliq oldindan zo'riqtirilgan armaturani ishlatishga bo'lgan ehtiyoj ortib boradi. Oldindan zo'riqtirilgan armaturani ishlatish orqali biz ko'prik konstruksiyalarida metallni 1,5-2 marta tejash orqali quyidagilarni amalga oshirishimiz mumkin. Ya'ni po'latni yuqori mustahkamlangan po'latni
ishlatamiz va oldindan oraliq qurilmamizni uzunligini oshirishimiz mumkin. Betonni 20 dan 30% gacha tejash orqali bosh cho'zuvchi kuchlanishlarni kamaytirish orqali erishiladi. Temir beton ko'prikning eng yaxshi variantini topishning asosiy mezoni bu uning qiymatini belgilash va ekspluatatsion xarakteristikalarni belgilash hisoblanadi. Ya'ni bu keyingi grafikdan ko'rishimiz mumkinki, bu grafikda oraliq qurilmalarni uzunligiga bog'liq holda temir beton va po'lat oraliq qurilmalarni qurilishning to'liq qiymatiga bo'lgan, ya'ni bog'liq holdagi o'zgarishini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni biz gorizontal skalada oraliq qurilmalarni, ya'ni bu sohada temir beton ko'priklarni 35-45 metrgacha bo'lgan uzunlikda temir betonni ishlatishimiz maqsadga muvofiq bo'lar ekan, chunki bu ikkinchi pozitsiyadan ko'rib turibmizki, 35-45 metrdan oraliq qurilmani ortib ketsa agar uzunligi, bu yerda qurilishning tannarxi, ya'ni to'la qiymati keskin ravishda oshishiga olib keladi. 35-45 metrdan uzun bo'lgan ko'priklarda po'lat ko'priklarni, ya'ni po'lat oraliq qurilmalarni qurish maqsadga muvofiq bo'ladi. Ko'ryapsizlar, buning narxi sekinroq o'smoqda. Temir beton ko'priklarida esa birdaniga keskin ravishda oshib ketishiga olib keladi. Kichik oraliqlar uchun temir beton oraliq qurilmalar va metall oraliq qurilmalar darajasiga qurilmalarga qaraganda tejamlidir. Kichik oraliqlar uchun temir beton oraliq qurilmalar metallga ko'ra tejamlidir. Chunki buni biz oldingi jadvalda ham ko'rib o'tdik. Bu rasmda o'rta va katta uzunlikdagi oraliq qurilmalarni maxsus individual loyihalar bo'yicha qurilishidan keyin zavoddagi tayyor holati ko'rsatilgan. Temir betonning yana asosiy afzalliklaridan biri sifatida ko'prik elementlarining ko'ndalang kesimini har qanday shaklda tayyorlash imkoniyatining borligidir. Ya'ni buni oraliq qurilmalarni biz tavrsimon yoki qovurg'asimon shakldagi ko'rinishini yoki plitasimon shakldagi ko'rinishini mana ko'rib turganingizdek avtoyo'l ko'priklarni, plitali oraliq qurilmalarni va temir yo'llardagi plitali oraliq qurilmalarni ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Bu chizmaga keladigan bo'lsak, temir beton to'sinning ko'ndalang kesimi, ya'ni avtoyo'l temir beton kesimini to'sinda ko'ndalang kesim ko'rsatib o'tilgan. Oldinda yuqorida aytib o'tganimdek, oldindan zo'riqtirilgan armatura, ya'ni puchoklardan iborat. Har bir puchokning ichida diametri 5 mm bo'lgan F2 armatura sinfiga tegishli bo'lgan va har bir puchokning ichida 24 ta simlardan tashkil topgan armatura simlari bor ekan. Va konstruksiyaning cho'zilgan qismiga ko'rib turganingizdek, konstruksiyaning pastki qismi cho'ziladi va shu qismga biz ishchi armaturalarni, ya'ni puchoklarni joylashtirar ekanmiz. Qolgan qismlarda esa karkas armaturalari yoki ikkinchi nomi konstruktiv armaturalar deb nomlaymiz. Bu armaturalar bilan biz armaturalab chiqar ekanmiz. Ma'ruzamizning 3-qismi, ya'ni temir beton ko'priklarining asosiy tizimlariga to'xtaladigan bo'lsak, bular asosan quyidagilardan tashkil topadi. Bu rasmda ko'rsatib o'tilgan. Rasmning birinchi qismida, ya'ni qaysi tizimlardan tashkil topar ekan. Birinchisi to'sinli qirqilgan tizimlar, keyingisi rasmda ikkinchi pozitsiyada ko'rsatilgan qirqilmagan tizimlar va ikkinchi rasmda
konsolli tizimlar, romli tizimlar, 3-rasmda arkasimon arkali tizimlar, 4-rasmda aralash tizimlar va 5-rasmda vantli tizimlarni ko'rishimiz mumkin. To'sinli konstruksiyalar bilan katta oraliqlarni berkitish uchun qirqilmagan yoki konsol tizimlaridan keng foydalanish mumkin. Temir yo'llarda ham, avtoyo'llarda ham keng foydalanish mumkin. Ular yig'ma yoki monolit temir betondan tayyorlanishi mumkin. Qirqilmagan tizimning asosiy afzalliklari ularning egilish chizig'ining, ya'ni momentlarni egilish chizig'ining ravonligi, oraliq qurilmalarga va tayanchlarga materialning kam sarfligi, oraliq qurilmalarni turli usullar, bo'ylama surish, osma betonlash va osma montaj bilan qurish imkoniyatining mavjudligiga kiradi. Kamchiligiga esa tayanchlarning bir tekisda bo'lmagan cho'kishiga, beton kirishishiga, oquvchanligi, polzuvchisi deymiz, harorat o'zgaruvchanligi sezgirligi kiradi. Ya'ni agar masalan ko'prigimiz 10 ta oraliqdan iborat bo'lsa, qaysidir birinchi yoki 3-chi tayanchimiz cho'kadigan yoki deformatsiyalanadigan bo'lsa, qolgan oraliq qurilma, oraliq tayanchlarga ham bu o'zini katta ta'sirini ko'rsatadi. Afzalligi bu yerda oraliq qurilmalarni mehnat sarfi, ya'ni bir materialni kam sarfliligini keltirib o'tishimiz mumkin. Bu rasmda qirqilgan tizim, ya'ni zavodlarda maxsus tayyorlangan balkalar, ya'ni temir beton to'simlarni qurilish jarayonida maxsus kran yordamida montaj qilish jarayoni ko'rsatib o'tilayapti. Yana bir temir beton to'simning o'ziga xos shakllaridan bittasi katta oraliqlarni yopishda xizmat qiladigan shakl bu qutisimon, ya'ni коробчатого сечения deymiz, qutisimon ko'rinishdan iborat. Dunyoda, xorij mamlakatlarida temir va avtomobil yo'llarida katta oraliqlarni yopishda shunaqa qutisimon oraliq qurilmalar keng qo'llaniladi va buni montaj qilish jarayoni bu rasmda ko'rsatib o'tilyapti. Qirqilmagan tizimlar qo'llanilganda ko'prik fasadi bo'yicha bitta tayanch qismi ko'rsatib joylashadi. Qirqilgan to'sinlarda esa ikkita tayanch qismi joylashadi va buni hisobiga tayanchlarni ko'rib turganingizdek hajmini, ya'ni geometrik hajmlarni kamayishiga olib keladi. Bu esa bilganingizdek armaturaning kamayishiga va betonni sarfini kamayishiga olib keladi. Keyingi yana konstruktiv tizim haqida gaplashadigan bo'lsak, konsolli tizimlarni haqida gaplashamiz. Konsolli tizimlarning afzalligi bu katta oraliqlarni yopishi, bir tekisda bo'lmagan cho'kishga va harorat o'zgarishlariga sezgir emasligidan iborat. Bunday tizimlarni misollari maxsus rasmlarda ko'rsatib o'tilgan. Konsol qismlarini ko'rib turganingizdek, o'rtadagi konsol qismi va buni jiddiy kamchiligi sifatida betonning oquvchanligi oqibatda katta deformatsiyalarning yuzaga kelishi sababli egilish chizig'ini sinishidir. Yana bir kamchiligi esa oraliq qurilmaning bikrligini kamaytiradigan qo'shimcha ikkita sharnirli birikmaning borligidadir. Konsol oraliq qurilmalarni insho, ya'ni barpo etish usullarining chegaralanganligi ham bu tizimning kamchiligiga kiradi. Keyingi tizimlar romli tizimlar bo'lib, bular asosan shahar sharoitlarida yoki bir yo'l o'tkazgichlarda keng qo'llaniladi. Romli ko'priklarda o'ziga xos xususiyati bu tayanchlar, ya'ni ustunlarni oraliq qurilma rigillari bilan birgalikda birlashtiriladi va birgalikda ishlashini misol qilishimiz mumkin. Romli ko'priklarning tayanchlari va rigillari o'lchamlari to'sinli ko'priklarnikiga qaraganda kichikroq bo'ladi va beton sarfi ham kamroq
bo'lishi ehtimoli bor. Lekin inshootga ketadigan beton tejamkorligi ishlab chiqarish jarayonlarining murakkabligi bilan bog'liqdir. Ya'ni bu narsalarni biz monolit holda bir joyda qurishimizga to'g'ri keladi. Romli tizimlarning o'ziga xos afzalliklaridan biri inshootning yuqori darajada bekinligi, material sarfining kamligi, egilish chiziqning ravonligi deb hisoblanadi. Mana bu rasmlarda ko'rib turibsiz, shahar sharoitida agarda bunday romli tizimlarni qo'llaydigan bo'lsa yoki tog'li, bir darali jarliklarda qo'llaganda ham viadukt sifatida bunda biza ko'rib turganingizdek yugurayotgan ohu misolidagi romli tizimni ko'rishimiz mumkin. Bu shaharga juda ham chiroyli ko'rk beradi. Kamchiligi sifatida esa tayanchlarning bir tekisda bo'lmagan cho'qishiga, beton kirishiga, oquvchanligiga, harorat o'zgaruvchanligini sezishiga, kapital ta'mirning va ko'prik elementlari almashtirishining murakkabligiga misol qilishimiz mumkin. Ekspluatatsiyasi ham murakkab jarayon hisoblanadi bu ko'priklarni. Keyingi tizim arkali ko'priklar. Arkali ko'priklarda odatda arkali ko'priklar shahar sharoitida chiroy, ya'ni arxitekturaviy bezak berish uchun va katta oraliqlarni 100 metr va undan ortiq bo'lgan katta oraliqlarni yopish uchun keng qo'llaniladi. Arkali tizimlarda ko'tarib turuvchi konstruksiya, ya'ni egri chiziqli brus bo'lib, u asosan siqilishga ishlaydi. Oldin aytib o'tganimizdek, temir beton asosan, ya'ni beton siqilishga yaxshi ishlashi xarakteristikalaridan bunda keng foydalanilgan. Arkali ko'priklarning rasporli va rasporsiz turlari qo'llaniladi. Rasporli arkali ko'priklar aralash tizimli inshootlar turiga kiradi. Ya'ni raspor qiymatini berilgan oraliqda arkaning qiyaligi, ya'ni pologis deymiz, arkaning selkasiga F ga bog'liq. Ya'ni oraliq qurilmaning uzunlashishiga, ya'ni bu narsani F, selka F bog'liqligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni misol uchun F qanchalik kichkina bo'lib ketsa ham, oraliq qurilmaning uzunligiga nisbatan F qanchalik kichkina bo'lib ketsa ham bu yaxshi emas. Qanchalik F katta bo'lib ketsa, ya'ni F balandligi katta bo'lib ketsa ham nisbati, ya'ni F L ga nisbati qanchalik katta yoki kichik bo'lib ketishi ko'prik konstruksiyasini yuk ko'tarish qobiliyatiga ta'sir o'tkazadi. Ko'p sonli yig'ma elementlardan quriladigan arkali ko'priklar odatda yuqori darajada deformatsiyalarga ega bo'ladi. Ya'ni misol uchun FL ga nisbatini oladigan bo'lsak, eng yaxshi nisbat bu 1/7 nisbat hisoblanadi. 1/10, 1/15 nisbat bu yaxshi hisoblanmaydi va 1/5 dan kam bo'lgan nisbatlar ham yaxshi hisoblanmaydi. Eng optimal yoki yetadigan bo'lsak, ratsional nisbat FL ga nisbati 1/7 nisbat arkali ko'priklarda hisoblanadi. Va yana bir tizim aralash ko'priklar ikki yoki undan ko'p tizimlarni birgalikda ishlashi bilan xarakterlanadi. Ya'ni avtoyo'l bilan temir yo'l, metro bilan avtoyo'l, metro bilan temir yo'l, bular bir-biri bilan bir vaqtda bitta ko'prikda misol qilib vantli ko'priklarni olishimiz mumkin. Shunaqa ko'priklarni ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Bu tizimlar zo'riqishlarning ratsional taqsimlanishi hisobiga tejamli bo'ladi va shu bilan birgalikda katta oraliqlarni berkitish imkonini beradi. Bu ko'priklarni bizi hozirgi paytda aralash tizimli ko'priklar asosan avtoyo'llarda va shahardagi sun'iy inshootlarda keng qo'llaniladi. Aralash tizimlardan temir beton bikir to'sinli vantli ko'priklarni ajratish mumkin. Bu ko'priklar iqtisodiy jihatdan ma'qul va yaxshi arxitekturaviy ko'rinishga ega hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat.